Onajon, yoshlikda qanday inson bo'lgansiz? Yoshlikda. Yoshligimda sho'x bo'lganman. Yoshlaringizda. Yoshligimni aytib bersam ertak, sho'x bo'lganman. Judayam. O'zi hozir ham bilib Ha, turgan sho'x bo'lganim, mandaqa yegiljaga pul bermaganman, zo'rli qilib urganman. Sho'x bo'lganman. Yegiljaga so'z bermasdan urardi. Ota-onam haliga hasratim kelardi qizingizga deb. Urdi qizingizni pa yigitlar. O'zingizni ko'chada haqqingizni hech kimga bermasdan ha. Keyin ha. Zo'r bo'lib yurgansiz. Hozir men majburiyat qilib, Ispaniyada eshak bo'lgan. Ana ha. Eshak minib dolaga borardi, mol boqardi. Ay shularda yigitlarga zo'rlik qilib pul bermadi. Ha, juda sho'x bo'lganman, yomon bo'lgan. Yigitlarga o'xshab, shaxdan bo'lib, Ona mehnatdan qaytmaganman. Charchadim deb aytmaganman. Sog' bo'lsin, hech qachon charchamang. Umrimning bahori